2021 yıl yangi marralar, yangi qadamlar. Aynı mavzuda Davlat Boshqaruv Akademiyasida Respublika Targ'ibot guruhi ishtirokida seminar bo'lib o'tdi. Unda asosiy e'tibor Oliy Majlisga yo'llangan murojaatnomaning mazmun mohiyatini aholiga xalqchil tilda yetkazish borasida targ'ibotchilar oldida turgan vazifalarga qaratildi. Mamlakat rahbarining Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida barcha sohalar qamrab olingan. Unda nafaqat 2021 yil, balki keyingi yillar uchun ham dasturul amal bo'ladigan maqsadlar mujassam. Albatta, har bir islohot hayotdagi natijasi bilan ahamiyatli. Islohotlarning tub mazmun mohiyatini xalqqa yetkazishda esa targ'ibot tadbirlarining o'rni muhim. Shu maqsadda respublika targ'ibot guruhlari ham tashkil etilgan. Davlat boshqaruv akademiyasida ular ishtirokida o'tkazilgan seminar 2021 yil yangi marralar, yakdil qadamlar mavzusida bo'ldi. Tadbirda so'zga chiqqanlar murojaatnomaning yuridik kuchga ega ekanligini ta'kidlab, unda turli sohalar rivojiga qaratilgan vazifalarni topshiriq deb qabul qilish maqsadga muvofiq ekanligini qayd etishdi. Muhtaram yurtboshimizning murojaatnomasi har bir insonning hayotida, taqdirida muhim rol o'ynaydi. Targ'ibotchilarimizdan shu narsa so'ralyaptiki, murojaatnomada ko'tarilgan masalalarni xalqchil tilda oddiy qilib, turli kasb egalari bor, ularni o'zini dunyo qarashi bor, shularni ham e'tiborga olgan holda o'sha hududlarning ijtimoiy-iqtisodiy ahvolidan kelib chiqib, xalqchil tilda tushuntirish vazifasi qo'yilgan. Ma'lumki, murojaatnomada mahallaning institutsional asoslarini yanada takomillashtirish masalasi ustuvor vazifalardan biri etib belgilangan. Mahalla raisi va uning o'rinbosarlari vakolatlari kengaytirilib, ularga aholi muammolarini bevosita hal qilish imkoni beriladi. Seminarda bo'lg'usi targ'ibot tadbirlarida shu kabi muhim o'zgarishlarga alohida e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlandi. E'tiborlisi, murojaatnomadagi barcha vazifalar aholining har bir qatlamigacha yetib borishi nazarda tutilmoqda. Sektorlar, tashkilot muassasalar va ta'lim dargohlarida targ'ibot tadbirlari o'tkazilishi rejalashtirildi. Bugun mahallaning o'zi islohotchi bo'lsin. Mahallani yuqoriga topshirib berishi bu xalqning dardini olib chiqish. Albatta, mana bugungi bo'layotgan bu o'quv seminari qaysi maqsad sari ketishimizni bir rejasi berilyapti. Fikrlar juda ko'p, fikrlar turli tuman, olgan bilimlarimizni viloyatlarga borganimizdagi targ'ibot tashviqot ishlarida albatta amaliyotda qo'llaymiz. Bu seminar treningda o'sha targ'ibot olib boriladigan kunlari qanaqa ma'ruzalar qilinishi, e'tiborni nimaga qaratishimiz kerakligi haqidagi taqdimotlar hozir berilyapti va bu taqdimotlar hududdagi ishchi guruhlarga yetkazib berilgandan keyin o'sha hududlarda ham xuddi shunaqa targ'ibot ishlarini olib borish, mahallalarga, hududlarga chiqib ketish ko'zda tutilyapti. Qayd etish joiz, Davlat boshqaruv akademiyasida bo'lib o'tgan seminar videokonferensiya aloqa orqali respublikamizning barcha viloyatlarida onlayn translyatsiya qilindi. 5ta yo'nalish bo'yicha taqdimotlar tayyorlaganlar, ko'rsatmalar tayyorlaganlar, ma'ruza matnlari tayyorlaganlar. Bu ma'ruzalar juda ham kerakli, juda ham chiroyli, mazmunli. Bu taqdimotlarni barcha respublikamizdagi targ'ibotchilar olib, keyin xalq ommasi o'rtasida qaysi ishlar bugun birinchi darajada ekanligini tushuntirish uchun ham mana shunday bugun seminar o'tkazilyapti. Mavzular doirasida, ya'ni murojaatnomada ko'rsatilgan masalalar, yo'nalishlar doirasida keng qamrovli, demak, targ'ibot tashviqot ishlari butun respublika miqyosida tashkil etiladi. Jumladan bir narsaga to'xtalib ketmoqchiman. Misol uchun murojaatnomada prezidentimiz davlat boshqaruv sohasida, ya'ni davlat xizmatchilarining bugungi kunda o'z ish faoliyatlarini to'laqonli va samarali tashkil etish uchun yetishmayotgan 3ta kompetensiya to'g'risida to'xtalib o'tdilar. Bu, demak, qat'iyatlik, bu birinchisi, ikkinchisi bilimni oshirish masalasi va uchinchisi korrupsiyaga qarshi kurashish masalasiga qattiq to'xtalib o'tdilar. Va o'quv seminar davomida va uning natijasida respublikamiz miqyosida o'tkaziladigan targ'ibot tashviqot tadbirlari doirasida prezidentimizning murojaatnomasini mazmun mohiyati tubdan ochib beriladi va davlat xizmatchilariga, fuqarolarimizga, demak, yetkaziladi. Yanvar oyining 2-chi yarmidan boshlanadigan targ'ibot tadbirlari respublikamizning barcha viloyat, tuman va shaharlarda tashkil etiladi.